2023 yil 5 fevral kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan har xil rusumdagi 10 dan ortiq avtomashinalarning guruh bo'lib harakatlangani keng jamoatchilikning e'tiroziga sabab bo'ldi. Yaqinda mazkur holat yuzasidan muhokama yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, Qarshi shahar prokuraturasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari, mahalla faollari, qoidabuzarlik sodir etgan haydovchilar va ularning oila a'zolari hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Mahallamiz odamlar shunday hozir to'ylarda mahallalarni oldindan ogoh qaytarishmaydi. Yoki to'yga mahalla masalan kelib aytishmaydi. Masalan biz aytib o'tlayapmiz deb. Mana xabar topganlarimizga yoki o'zimiz eshitganlarimizga kelishgan vaqtda aytamiz. To'yda iloji boricha ixchamlashtirib, sodalashtirib, dabdabasiz qilib o'tkazishni tushuntirib o'tamiz. Bilmadim men yoshlik qilganmi yoki anomi. Albatta bu mahallamizga juda uyatli holat bo'ldi deb hisoblayman. Endi yoshlarimizni yig'ib, mana kengash a'zolarimiz kelishgan. Mahallaga hammani chaqirib, ota-onasini ham, Jahongirda o'zini ham bir mahallaga ham bu holat bo'yicha chiqamiz. Endi bu takrorlanmaydi, yigitlarimizga hammasiga bu dars bo'ladi. Bunaqa o'z mahallamizga bunaqa o'z holat bo'lmagan edi. Shu vaqtgacha ko'rmagan edim bunaqa holatlarni. Avvalambor nima deyman, kechirim so'rayman shular tarafidan ham. Keyinroq olib qaratgan bo'lsak, haqiqatan to'g'rilikka shug'ullanib, hozir atrofimizdagi holatlarni haqiqatan har sohada qonun kerak. Endi bular yoshlik qilib qo'yibdi desak ham, menda bilmasam, bunaqa mahallada bunaqa to'ylar bo'lmaganida endi. Mahalla ham, bog'lar ham, hamma idoralar ham, hamma davlat tashkilotlari ham o'zimiz viloyatimizni faol deydi, masalan, bitta narsa harakat qilamiz, to'g'rimi masalan? Farovon turmush, ijtimoiy himoya, mana shu viloyatimizni obro'sini ko'tarish. Muhokamada so'z olgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i polkovnik Aziz Sadirov huquqbuzarlikni yuzaga keltirgan shart-sharoitlarini atroflicha tanqidiy muhokama qildi. Jinoyat sodir etilishiga qilingan birinchi qadam shu bo'ladi. Billa turib, qonunlarni qasddan mensimasdan bilan bu huquqbuzarlikni sodir qilyaptilar hammasi. İyi, ben öyleyim ki bunları yürüştürücüler hem malum olacak. Demek ki yani bunlar muayyip büzüş geliyor bunlar. Çoğası mı? Öyle öyleler ki devlet rakam sürede yapacak bu ki tabur mıydı bu ile gençlerdi? Uylamadı. Bu kastan bunu gelirsek bu. İhtiyacıyla bu koyan yok bunlar. Uylamadı lan bitti. Bana bize hareketiniz makamını hareket kuran gitti. Cevap verin nasıl siz? Hani cevap verin hanımız? Maşın sen kıp bu gelirken bu hala ki geçen bir gendi doğrusu. Adnan zaksı yok. Kitabı maşın ortağın oturuyor. Bu hala bunu geldi. Ma'lum bo'lishicha, Qarshi shahrida yashovchi fuqaroning nikoh to'yi munosabati bilan to'plangan uning tanishlari avtomobillarining davlat raqam belgilarini o'z boshimchalik bilan yechib olib, yon oynalari tusini noqonuniy qoraytirib hamda sirena va migalkalar o'rnatib, boshqa transport vositalarining erkin harakatlanishiga xalaqit bergani holda Malibu 2, Spark, Toyota Prado, Lacetti, Hyundai hamda Nexia 3 rusumli jami 10 dan ortiq avtomashinalarda shaharning Buyuk To'ron ko'chasida harakatlangani hech qanday qolipga sig'maydigan xurmacha qiliqdan o'zga narsa emas. To'g'ri, transport vositalari fuqarolarning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilyapti. Ammo ayrim to'qlikka, sho'xlik kayfiyatida yurgan mana bu haydovchilarning xatti-harakati manmanlikdan o'zga narsa emas. 2002 yil Qashqadaryo viloyatida tug'ilganman. Bizlar zakaz qilishgan, o'shanga chiqqanmiz. Biz qonun buzganligimiz, hamma qatori nomer deyishdik va kartasiga qatnashdik. Siz necha yildan beri haydovchilik bilan shug'ullanasiz? Biz 4-5 yil haydovchilik guvohnomasi olganimga 1 yildan oshdi, 2 yilga yaqinlashdi. Siz bilmaysizmi shu davlat raqam belgisini o'z boshimchalik bilan yechib, guruh bo'lib harakatlanish yo'l harakat qoidalarida qoidabuzarlik hisoblanishini? Bilaman, buni yaxshi bilaman. Bilib turib siz shunday qoidani buzdingizmi? Ha, shunday yechishganda hamma qatori o'zidan yechishdik-da. Sizga nima zavq beradi o'sha guruh bo'lib harakat? Zavq bergani yo'q, endi shu to'yda egalari hammasi hech degandan keyin ichdi bizlar ham. Biz zakaz qilishgan pulga chiqqanmiz. Siz necha pul bilan kelgansiz zakazga? Shahar bizcha 300 ming, 250 ming. Bitta to'yga. Bitta to'y. Kun uzoq bo'lsa 500 ming. Shu qilgan harakatlaringiz to'g'ri deysizmi yo noto'g'rimi? Noto'g'ri bilaman, yaxshi tushuntiribman. Qilgan harakatimdan pushaymonman, boshqa qaytarilmaydi. 21 yoshdaman, o'rtog'im Jahongir to'yi kartejda
noqonuniy ravishda qatnashganmiz. Siz nima mashina boshqargansiz? Spark. Spark. Hurmatli haydovchi, haydovchilik guvohnomasini qachon olgansiz? 18 yoshimda. 18 yoshingizga necha yil bo'ldi? 2 yil. 2 yil bo'ldi. Transvosta kimniki? O'zimniki. O'zingizniki. Qilgan harakatlaringiz to'g'ri deb hisoblaysizmi? Yo'q. Yana chiqib qilasiz. Yo'q, boshqa takrorlamay o'qiling. Hurmatli haydovchi, siz nima mashina boshqargansiz? Gentra. Gentra. Davlat raqam belgisini yechganmisiz? Yo'q, yechmaganmiz. Yechganmiz. Lekin guruh bo'lib harakatlangan. Shuni. Yoshingiz necha yosh? 23 yosh. 23 yosh. Haydovchilik guvohnomasini qachon olganmisiz? 2019-yil. 2019-yil. Qarang, guruh bo'lib harakatlanish yo'l harakat qoidalaridan qoidabuzarlik hisoblanishini bilasizmi? Qilgan harakatlaringiz to'g'ri deysizmi? Yo'q, noto'g'ri. 18 yoshdaman. Siz nima mashina boshqargansiz? Gentra. Gentra? Kimning mashinasi? Dadamnikidan. Dadangizniki. Qarang, shu guruh bo'lib harakatlanish, davlat raqam belgisini yechish qoidabuzarlik hisoblanishini bilasizmi? Bilmasdim, endi bildim. Takrorlamasdim. Qilgan ishlaringiz to'g'rimi? Yo'q, noto'g'ri. Qilasiz. Va bosh qaytarilmay. Qachon olasiz haydovchilik? Endi olaman, bir oydan keyin. Ha, hali olmagansiz. Yosh muddatida bezor harakatlanmaganman. Guruh bo'lib harakatlanganman lekin. Kimning mashinasi? Akamniki. Akangizniki? Haydovchilik guvohnomasi qachon olgansiz? Endi olaman. Ha, olganingiz yo'q. Yo'q. Haydovchilik guvohnomasiz transvosta boshqaryapsiz. Bu mumkin emasligini bilasizmi? Bilib turib siz qonunlamaysizmi? Qilgan ishlaringiz to'g'ri deysizmi? Yo'q. Noto'g'ri, ha? O'z boshimchalik bilan davlat raqamini yechib harakatlanganman. Hurmatli haydovchi, haydovchilik guvohnomasini qachon olganmisiz? 2,5 yil bo'ldi. 2,5 yil. Yoshingiz necha yosh? 22. 22 yosh. Shu guruh bo'lib harakatlanish, davlat raqam belgisini o'z boshimchalik bilan yechish, yo'l harakat qoidalarida mumkin emasligini bilardingiz? Bilaman. Ha, nima uchun bo'lmasa bilib turib qoidani buzib kelyapsiz? Endi to'y kuni, bir kun to'yga deb shuna bir. Nima majbur qildi shu buzishingizga? Endi shu to'yga deb bo'ldi, endi shu majbur bo'lgan yo'q. Guruh bo'lib harakatlanish nima zavq berasiz sizga? Hech qanday zavq bermaydi. Qilgan harakatlar to'g'ri deysizmi? Yo'q, noto'g'ri. Shu qilgan ishimdan afsusdaman. Bu hol bosh takrorlanmaydi. Boz ustiga keng jamoatchilik ko'z o'ngida namoyishkorona o'z boshimchalik bilan qoidalariga bepisandlik bilan harakatlanish bu qonunlarga va fuqarolarga nisbatan hurmatsizlikdir. Tadbirda so'z olgan Qarshi shahar prokurori o'rinbosari Davron Tursunov barchaning haqli e'tiroziga sabab bo'lgan bu xatti-harakat qonunlarini, qoidalarini pisand qilmaslik ertaga boshqa salbiy holatlarni ham keltirib chiqarish mumkinligini bildirdi. Bu haydovchilar ota-onasi olib bergan avtomashinalarni boshqarishda xavfsizlik talablariga mutlaqo rioya qilmasdan harakatlangani, agar o'zi mehnat qilib avtomashina olganida bunday salbiy holatlarga mutlaqo yo'l qo'ymasligi mumkin edi. Holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilganda haydovchilar 18 dan 23 yoshgacha bo'lgan yoshlardan iboratligi ma'lum bo'ldi, deydi tadbirda so'z olgan Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Farrux Ibragimov. Bu fuqarolarning yurish turishi o'zaro munosabatidan mahalla faollari bexabar deyish noo'rin. Ular xonadonbay, fuqarobay ishlarini amalga oshirishda yoshlarning hayoti va turmush tarzi bilan qiziqmagan. Tadbirda so'z olganlar mahalla faollari, qarindosh beparvolik, hoyo havasga berilib, mazkur huquqbuzarlikni yuzaga kelishiga sabab bo'lganini tanqid ostiga oldi. Fuqarolarning kundalik tashvishi va maishiy muammolar bilan shug'ullanishi lozim bo'lgan mahalla faollari ogoh va hushyor bo'lib, to'ylarda ortiqcha isrofgarchilikni oldini olib, nazoratsiz shaxslar turmush tarzi bilan shug'ullanganida bu jinoyatning oldi olinardi. Holat bo'yicha mutasaddilardan izoh so'ralib, har bir ota-ona mahalla faollari o'z ishini jonlantirishi, zimmasidagi mas'uliyatni his etgan holda faoliyat olib borishi orasida zimmasiga aniq manzilli vazifalar berildi. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, nikoh to'yida guruh bo'lib harakatlangan 3 nafar haydovchilarning har biriga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126 moddasi bilan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobari, ya'ni 7 million 500 ming so'm. 10 nafar haydovchilarning har biriga esa O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 129 moddasi bilan
ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorda jarima jazosi qo'llanilib, avtomashinalar vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. Qilgan ishimizdan shu afsusdamiz-da. Endi bildik-da, mana endi bundan keyin mana bunday qilmaymiz-da. Tavsiya bermayman hech kimga. Davlat raqam belgisini yechib harakatlandi. Boshqalarga tavsiya etmaymiz bunday qilib harakatlanishda. Qilgan ishimizdan afsusdamiz. Bugungi texnika rivojlangan davrda bir lahzalik zavqda bunday manmanlik va erkalikka qo'l urish to'qlikka, sho'xlikdan o'zga narsa emas. Bunday qo'pol qoida buzarlikka qo'l urgan haydovchilar harakatlanish xavfsizligiga jiddiy xatar tug'dirgani yetmagandek, yo'lovchi va haydovchilar hayotiga xavf solgani, eng muhimi, katta miqdorda jarima to'lab, oilaviy budjetiga zarar keltirgani achinarli hol. O'ylaymizki, bu boshqalarga saboq bo'ladi.